Pensiya va nafaqasini kutib o'tirganlarga tezkor xabar. O'zbekistonda bugundan boshlab to'lab beriladi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan SheetMeet ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Diqqat qiling, Mustaqillik bayrami munosabati bilan pensiya to'lovlari oldindan to'lab beriladi. Pensiya va nafaqa to'lovlarini naqd pulsiz bank kartasi shaklida oluvchi fuqarolarning sentyabr oyi uchun pensiya to'lovlari 2023-yilning 29-avgustdan 31-avgustga qadar ularning bank plastik kartalariga o'tkazib beriladi. Naqd pul shaklida oluvchilarga esa 2023-yilning 4-sentyabr kunidan boshlab Xalq bankining sayyor kassalari tomonidan grafikka muvofiq amalga oshiriladi.